Bugün sizin e'tiboringizga Qalqonsimon 5 tugunlarini ablatsiya amaliyoti qanday o'tishi va tayyorgarlik bosqichlari haqida batafsil to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Hozir amaliyot tayyorgarlik etapi. Bu bir martalik elektrod ablatsiya uchun. Komplektda elektrodni sovutish uchun cooling sistemasi, apparat ko'rinadi, to'g'ridan-to'g'ri va bemorni ablatsiya qiluvchi va tok olib keluvchi sistemalarni tashkil topgan. Amaliyotimiz abarvotka bilan boshlanadi, mahalliy sohani, ya'ni betadin bilan infeksiya tushishini oldini olish uchun tuzni tozalash. Amaliyotimiz shu bilan tugadi. Hozirda nazoratni, o'rtoq tekshirishni o'tkazamiz, ya'ni tugunni kim yo'qolgan joyi bormi yo'qligini tekshiramiz. Tugunimiz 100% kuydirildi. Agarda bemorda danning bu narsa takrorlan holatlari bo'lsa, buni amaliyotda keyingi amalga oshiramiz. Xola, yaxshimisiz? Qiynalmadingizmi? Qiynalmadim. 10 minut davom etdi. Amaliyotimiz 10 minutcha davom etdi. Chap tarafda katta ichida suyuqlik va sistik elementlar saqlovchi katta 4 santimetr tugun kuydirildi va bemorimiz holatlari hozir yaxshi, stabil. Ularda o'zi yurak tarafidan qarshi ko'rsatma bo'lganligi sababli bizga murojaat qilganlar. Xudo xolasa biz amaliyotimiz bilan yakuniga yetdik.